Nima? Sakista durup vaznat givinden atigi uçtasın doğru işlepman. Beşinci savalı cevabı nat givin eken. O zaman birinci nat givin koyuyordum. Kin ula boylap cevabımı fazla uzgatırıp koyman da. Birinci hayrım bir gün cevap koysam bolarken. Salom do'stlar. Yuqoridagi video hazil tariqasida suratga olindi. Ammo IELTS'ga tayyorlanayotgan o'quvchilar orasida TOEFL nativin savollari bilan bog'liq qiyinchiliklar juda ham ko'p uchraydi. Shuning uchun keling bu videoda aynan mana shu savollarga to'xtalib o'tamiz. Bu videoda sizga shunchaki nazariy bilimlar, og'zaki ma'lumotlar bermoqchi emasman. Bundan tashqari TOEFL nativin savollarini ishlashni amalda sizga ko'rsatib beraman. Qani ketdik. Eng avvalo TOEFL nativlar haqida umumiy ma'lumot berib o'tishim kerak. Bu savollar qiyinchilik darajasiga ko'ra sentence level savollarga kiritiladi. Sentence level degani bu, siz avvalo savoldagi gapni sinchiklab, yaxshilab o'qib tushunib olib, keyin matndan mana shu gapga o'xshash gapni topib, matndagi gap bilan savoldagi gapni bir-biri bilan solishtirishingiz kerak. Mana shu turdagi savollar sentence level questions deyiladi. Qiyinchilik darajasiga ko'ra bu savollar B2 yoki ba'zida C1, hattoki C2 darajada ham bo'lishi mumkin. B2 darajadagi TOEFL nativin savollari ko'pincha Passage 1da bo'ladi va ular anchagina osonroq bo'ladi. Bunday savollarni siz sinonim va antonimlar bilan bemalol ishlay olishingiz mumkin. Agarda savol C1 yoki C2 darajali bo'lsa, ko'pincha Passage 2 va Passage 3da bo'ladi. Bunday turdagi savollarni ishlash anchagina murakkabroq. Shunchaki keywordlarning sinonim yoki antonimlarni matn ichidan topish yetarli bo'lmasligi mumkin. C1 yoki C2 darajadagi TOEFL nativin savollarning paraphrase'lari anchagina murakkab, qiyin darajada qilingan bo'ladi. To'g'ri javobni ochiq-oydin matn ichiga yozib qo'yishmaydim. Qandaydir gap ichiga o'rab, qog'ozga o'rab javobni aytishgan bo'ladi. Javobni matn ichidan topib olish yoki tushunib olish qiyinroq bo'lishi mumkin. Keling endi TOEFL nativin savollarning javoblarini ketma-ketligi haqida gaplashaylik. Bu savollarning javoblari matn ichida doim ketma-ketlikda beriladi. Eslab qoling, TOEFL nativin savollarning javoblari matn ichida doim ketma-ketlikda berilgan bo'ladi. Bu degani, aytaylik siz 6 ta TOEFL nativin savolni ishlayapsiz, ularning javoblari matn ichidan birin-ketin chiqib keladi. Avvalo birinchi savolning javobi chiqadi, so'ngra ikkinchi, so'ngra uchinchi va hokazo. Siz hech qachon keyingi savolning javobini topishingiz uchun ortga qaytishingizga to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun ham TOEFL nativin savollar ishlayotganda eslab qoling. Aytaylik siz birinchi savolning javobini topdingiz, ammo ikkinchi savolning javobini topa olmadingiz. Matn o'qiyotgan paytingizda uchinchi savolning javobi chiqib qoldi. Bu degani, yoki siz ikkinchi savolning javobini o'tkazib yubordingiz, ko'rmasdan, tushunmasdan o'tkazib yubordingiz, yoki ikkinchi savolning javobi shunchaki not given. Ha, aytgancha, agar video sizga yoqayotgan bo'lsa, uning uchun like bosib, kanalimga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Bundan tashqari, Instagramdan shaxsiy sahifamga va Telegramdan English Platform nomli o'quv markazimiz kanaliga ham a'zo bo'ling. Endi esa videoni ko'rishda davom etamiz. Endi esa qo'lingizga ruchka daftarni olib oling, chunki eng kerakli ma'lumotlarni bu savollar bilan ishlash texnikalarini sizga o'rgatmoqchiman. TOEFL nativin savollarni ishlash uchun siz birinchi navbatda savolni o'qiysiz, matnni emas. Ko'pchilik juda ham shoshib birdaniga matn o'qishga o'tib ketishadi. Bu narsa noto'g'ri. TOEFL nativin savollarda birinchi bo'lib savolga e'tibor berishimiz kerak. Aytaylik, 6 ta TOEFL nativin savolni ishlayotgan bo'lsangiz, birinchi bo'lib eng boshda turgan savolni o'qiysiz. Bitta savolni o'qisangiz yetadi. Savolni yaxshilab o'qib, mana shu savol ichidagi eng asosiy so'zlarni keywords deyiladi ingliz tilida, ularni belgilab qo'yasiz. Savolni yaxshilab, sinchiklab, erinmasdan o'qish kerak. Ko'pchilik savolni chala o'qib, birdaniga matn o'qishga shoshiladi. Bu narsa noto'g'ri. Savolni qancha kam o'qigan bo'lsangiz yoki qancha kam tushungan bo'lsangiz, shuncha ko'p bu savolga noto'g'ri javob belgilab qo'yishingiz mumkin. Shuning uchun shoshmasdan, sinchiklab savolni o'qib olib,
Eng asosiy so'zlar keywordsni belgilab, so'ngra matn o'qishni boshlaysiz. Matn ichidan siz belgilagan keywords, kalit so'zlarning sinonimlarini yoki antonimlarini qidirib topishingiz kerak. Kerakli joydan sinonim yoki antonimlarni topib olganingizdan so'ng to'xtaysiz. O'sha gapni boshiga qaytasiz. Agarda gap paragrafning boshida berilgan bo'lsa, paragrafning boshiga qaytasiz va paragraf boshidan yoki gapni boshidan sinchiklab, yaxshilab o'qiysiz. Savolda siz belgilagan keywords bilan matnda siz topgan uning sinonim yoki antonimlarini bir-biri bilan yaxshilab solishtirishingiz kerak. Agarda eslab qoling, siz matn ichidan savolning har bitta kalit so'zini, sinonimini, ya'ni ma'nodosh so'zlarni topsangiz, javobingiz true bo'ladi. Agarda hech bo'lmaganda bitta bo'lsa ham kalit so'zning antonimini topsangiz, yoki savolda gapga qarama-qarshi ma'noli gapni matn ichidan topsangiz, savolga javobingiz false bo'ladi. Eslab qoling, agarda hech bo'lmaganda bitta bo'lsa ham keyword, kalit so'zni matn ichidan topa olmasangiz, javobingiz not given bo'ladi. Not given javoblari to'g'risi juda ham chalg'itadi. Ko'pchilik not givenda adashib ketadi. Eslab qoling, bitta bo'lsa ham so'z matndan chiqmadimi? Javobingiz not given. Shunaqa savollar bor-da, ayniqsa Official Cambridge kitobida tricky ishlash qiyin bo'lgan savollar berilgan. Turfoz not given savoli. Har bitta so'zi matn ichidan chiqadi, faqatgina bittagina so'zni topa olmaysiz. Bitta adverb bor ichida, shu adverbni matn ichidan topa olmaysiz. Javobi not given. Endi ikkilanib qolishingiz mumkin. False bilan not given o'zi farqi nima? Ko'pchilik o'quvchilar false bilan not given da adashib ketishadi-da. Shuning uchun eslab qoling. False javob noto'g'ri gap degan. Ya'ni savoldagi gap matnda bor, ammo teskarisi. U noto'g'ri qilib berilgan. Not given esa bunday gap matnda berilmagan degandir. Keling endi ko'p gapirgandan ko'ra amalda shularni qilib ko'raylik, chunki ming marta gapirganda bir marta ko'rgan afzal deyishadi-ku. Shuning uchun hozir sizga IELTS reading matni bilan true false not given savollarni ishlashni amalda videoda ko'rsatib beraman. Namuna matnga e'tibor bering. Namuna matnimiz South Pole Adventure deb atalgan, ya'ni Janubiy qutb sayohatchisi. Eng avvalo savollarga e'tibor beramiz. Bilasiz, savollar juda ham muhim hisoblanadi IELTS reading matnlarida. Birinchi savol. Shirazi's trip to the South Pole is well known to all the explorers. Ko'rib turganingizdek, kalit so'zlarni sariq rangda ajratib qo'yibman. Savolni yaxshilab tarjima qilib tushunib olishimiz kerak. Shirazining Janubiy qutbga sayohati boshqa tadqiqotchilarga yaxshi ma'lum. Well known degani yaxshi ma'lum degani. Demak, biz matndan Shirazining sayohati haqida ma'lumot qidirib topishimiz kerak. E'tibor bering, birinchi savol bo'lganligi uchun matn boshdan boshlab o'qiymiz. Lekin matnning birinchi, ikkinchi, uchinchi gaplarida Shiraz haqida hech qanday ma'lumot berilmagan, uning ismi ham yo'q. 4-chi gapdan Shiraz haqida ma'lumot berilgan, demak 4-chi gapdan boshlab o'qiymiz. Just then a third man arrived, Japanese explorer Nobu Shirazi. However, his word in one of the great adventure stories of the 20th century is hardly known outside his own country, even by fellow explorers. Mana savol qayerdan olingan? Shirazi va uning sayohati haqida ma'lumot berilmoqda. Uchinchi odam yetib keldi deyilmoqda. Tepada ikkita odam haqida ma'lumot bor. Uchinchisi Shirazi bo'lgan. Yaponiyalik, yapon tadqiqotchisi Nobu Shirazi edi. Ammo uning 20 asrdagi sayohat va tadqiqot hikoyalaridagi hissasi o'z mamlakatidan tashqarida juda ham kam ma'lum. Hardly known degani u haqida zo'rg'a bilishadi degani. Demak, hardly known so'zi bilan well known so'zi bir-biriga teskari, antonim so'zlar. Kelib chiqadiki, birinchi savolimizning javobi false. Savolni javobini yozib qo'yamiz. Ikkinchi savol. Shirazi's original ambition was to travel to the North Pole. Shirazining asl maqsadi Shimoliy qutbga sayohat qilish bo'lgan. Original ambition va North Pole so'zlari kalit so'zlar. North Pole so'zi paraphrase qilinmaydi, ya'ni o'zgartirilmaydi. Shuning uchun North Pole so'zini matndan osongina topib olishimiz mumkin. Mana
ikinci paragrafning boshida turibdi. Va true false not given savollari doim ketma-ket kelgani uchun orqaga qaytib boshidan o'qishimiz shart emas, to'xtab qolgan joydan o'qib ketaveramiz. Since boyhood, Shiraz had dreamed of becoming a polar explorer. Bolaligidan Shiraz qutb tadqiqotchisi bo'lishni orzu qilgan. Like Amundsen, he initially set his sights on the North Pole. Amundsen kabi u eng avval shimoliy qutbni maqsad qilgan. Set his sights degani shu narsaga erishishni ko'zlamoq, maqsad qilmoq degan. Initially avvaliga degan original so'z bilan sinonim bo'ladi. Demak, savoldagi har bitta so'zning sinonimlari matnda turibdi. Initially so'zi origin so'ziga yaqin, set his sights so'zi bilan ambition so'zi bir-biriga sinonim bo'la oladi. North pole ham savolda berilgan. Bundan kelib chiqadiki, ikkinchi savolimizning javobi true. Javobni yozib qo'yamiz. Uchinchi savol. The bridge team announced their decision to carry out scientific research in Antarctica before Shiraz. Britaniya jamoasi Antarktikada ilmiy tadqiqot amalga oshirish qarorini Shirazidan oldin e'lon qildi deyilmoqda. Britaniya jamoasi bilan Shirazining qarorlari bir-biri bilan solishtirilmoqda. Kim birinchi bo'lib e'lon qilgan? Mana keyingi paragraf, ikkinchi paragrafning oxirog'ida britaniyaliklar haqida ma'lumot berilgan, sariq rangda ajratib qo'yibman. Shu gapni o'zini o'qisak yetadi. Yaxshilab o'qib, tarjima qilib olishimiz kerak. So, like the bridge, Shiraz presented his expedition as a search for knowledge. He would bring back fossils, make meteorological measurements, and explore unknown parts of the continent. Britaniyaliklar kabi, Shiraz o'z ekspeditsiyasini ilm izlash deb taqdim etdi. U o'zi bilan birga qazilmalar olib kelar edi, meteorologik o'lchovlarni amalga oshirar edi va qit'aning noma'lum qismlarini o'rganmoqchi edi, deyilmoqda. E'tibor bering, kim birinchi bo'lib qarorni e'lon qilganligi matnda berilmagan. Shunchaki britaniyaliklar kabi u yangi bilimlarni topmoqchi edi, deyilmoqda. Qaror bu qarorni e'lon qilish haqida hech qanday ma'lumot yo'q. Demak, 3-chi savolimizning javobi not given. Javobni yozib qo'yamiz. Endi esa sizga kichik bir o'yga vazifa bermoqchiman. Hozir mana shu videoda men o'rgatgan usul va texnikalardan foydalangan holda mustaqil tarzda o'zingiz bitta true false not given savolni ishlashga harakat qiling. Hozir ekranda IELTS reading matnidan olingan bir bo'lak matnni ko'rasiz. Shuni yaxshilab o'qib, videoni pauza qilib qo'yib, matnni o'qib, unga berilgan true false not given savolni ishlab ko'rishga harakat qiling. So'ngra javobingizni izohlarda qoldiring. To'g'ri javobni siz bilan birga izohlarda muhokama qilamiz. Mana nihoyat videoning so'ngiga ham yetib keldik. Video sizga yoqqan bo'lsa, sizga ozgina bo'lsa-da foydasi tekkan bo'lsa, men bag'oyatda xursandman. Videoni tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Uni do'stlaringiz bilan ham ulashishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr qadrdonlar.